Yo, bu App Center. O'qiysizmi, o'qimaysizmi, muhimi o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring. Nima uchun строительство? Nima uchun строительство? Строительствoga qiziqish bor. И nazariya o'sha narsani qanday qilishni bilaman. Amaliy, praktikada bilasiz. Praktikada polnisi bilaman, menga biroz nazariyasi kerak, pravilasi kerak. Biz o'zimiz uy quramiz, polnisi uy quramiz. Qanday qilishni biz juda yaxshi bilamiz-da. Biz o'zi qurib, topshirib, zanalarni, obyektlarni. O'shani biz yana ham chuqurroq o'rganmoqchi biz. И men misol uchun qaraysam sizga, men nimani ishlatyapman, tarkibida nima bor, qachon menga yordam beradi, qachon qanaqa vaqtda u narsani qo'yaman. Xuddi misol uchun stiklovatani ham nechta turlari bo'ldi stiklovatani, o'shani turlarini ajratib, pravilasi bilan o'rganish. И plus keyin EPA'ga ham harakat qila olsak, diplomni olsak, EPA 3. O'zbekistonda строительный. Çünkü bilamiz nazariyasini, nimasini pon bilamiz qilishni. Bilasizmi nima ishlayapman shu yerda aka? Qisqasi siz hozir qayerdadir ishlaysiz. Brigadani ham siz siz yig'ib kelgan ishni ham siz bajarasiz, qaro ishni ham, hammasini ham siz topshirasiz. Butun aytaylik mas'uliyat sizda. Lekin diplomi bor odam pulni kattasini ko'chirib olib ketyapti o'ziga. Shundaymi? Shunday bo'libdimi? И u diplomi bor ustiga IP'si bor o'tirib olgan. Yo'q, o'sha diplom bor o'zi. Ha, IP'si bor uni. IP'si bor. U odam bilan biz anchadan beri yaxshi ishlaymiz. Men u odam ishini qanday desam, u bizga qanday tushuntirib beradi ishni. Misol o'shani o'zini qo'yib qo'ysa, o'sha ishni qila olmaydi. Lekin tushuntirib berishi, там hamma narsani apprezid qilib berishi, chotka apprezid qilib beradi. Chunki oldin qilganda o'zi sizga o'xshab oldin qilgan, o'qigan-da. То есть IP'si bor, diplomi bor odam 80% pul olib ketyapti. Siz 20% ish nima qilyapsiz? Aslida 80% ishni siz qilyapsiz, 20% ishi. Shundaymi? Bu bunday bo'ladi, piramida обратно bo'ladi просто. И вот так. Основной ish, mana ish bo'ladigan bo'lsa, ishni siz qilyapsiz 80%ini. Nega pulli 20%ni sizga tegyapti? Shundaymi? Shunday. Kimda yana shunday holat? Bo'l, sizda ham shunday. Sizga ham sizga RVP kerak. Yo'q, IP kerak. Qonun bo'yicha inostranniy grajdanin, ya'ni Rossiyada tashqaridan kirgan odam farqi yo'q qaysi davlat nimasi OOO och huquqiga ega. O bu общество ограниченной ответственности, то есть bu katta firma bu. Agar bundan, допустим, 1 million daxol ko'rsangiz, adashmasam 47mi, 57%ini davlatga berasiz. То есть, tushundinglar, tushungan odam tushundi, короче. А RVP-si bor odam yoki vid na jitelstvosi bor odam IP ochsa bo'ladi. IP'da USN degani bor, upraşchenniy sistema nalogoblojeniya, ya'niki bu qisqartilgan nimasi. Bunda 6% farqi bor, sezyapsizlarmi farqini? 6%. Nima degani 6%? Допустим, bir oyda 100 ming pul topsang, 6 mingini davlatga to'laysan, sen oppoq. 90%. Da. RVP'ni olganingizdan keyin sizda pasportingizda 3 yil yoki 5 yillik shtamp bo'ladi. Siz uda qog'oz bilan borib bemalol IP ochasiz. IP ochish ham mayda dokumentida bo'ladi. Pasport перевод IP'ni nimalari, gospodarchilikni to'laysiz, bitta zayevleniya, tap topshirasiz, и все. И еще, или точка банк деген бор, ishitgan bo'lsangiz kerak. Точка банк. Точка банк, бұлы, сіз оныңызге hammasini qilib beradi, adashmasam, to'liq 18 000, to'liq 22 000 pul oladi. IP, CP, balo, battar, hammasini ochib beradi. Расчетный счет ochib beradi, o'zini bankida. U bank-ku. IP'ingiz ochib beradi. Приложениесіге кірасіз, личный кабинетіңізді qilib beradi. Налогыңызды тулап береді, то есть қарайды, короче, сізге. Сіз әр жыл там 20-22 мыңға тулап бересіз оны. Әр жылдық тулауы бар, абонемент и бір мәрте ашып берген қызметі бар Точка банкте. Енді сізге РВП алсаңыз, IP ашуға мүмкіндік болады. Но РВП-ні алу үшін промышленное гражданское строительствоға очно оқуға кіріш керек. Вечерне де болмайды? Жоқ, фақат очно қонунда, брат. Фақат очно. Сіздер просто тасауырам құламын, сіздер
qanchalik qiyin paytda biz grajdanstvo olgan. Men grajdanstvo olganimga 3 yillik to'y 890 ming atrofida pul ketgan. Men 1 rublgacha yozib borgandim. Bitta daftar atzenni tutgandim. O Ulyanovskga poyezdda borib kelib olgandim RVP'ni. Endi ochiq narsani kakiyas aytaman. Sizlarda bu imkoniyat zo'r. Faras qiling 5 kun o'qishda 5 kun o'qish 2 kunda ochinadi. Shu 5 kun o'qishda işte chapaq bo'ling o'zingizga. RVP 2 oyda chiqadi. Mana bu 2 oyda chiqadi. Aytaylik siz buni topshirdingiz oktyabrda. Dekabrda chiqadi uje. 7 oydan keyin bahorga chiqib mana unga topshirsangiz bo'ladi. A vid na zhitelstvo ozi bisrochne, to есть buni vaqti yo'q. Bir umrga beriladi bu, green kartaga o'xshab. Oshavat. Ali grajdanstvo pasport olishdan oldingi nimami? Da, bu pasportdan olish oldingi. Keyin pasport. Endi mana shunga yetib kelsanglar, mana shunga yetib kelsanglar. O'qishni to'xtatsanglar bo'ladi. Nimaki? Ras kerak emas bo'lsa agar sizga. O'qish kerak. Endi ochiqchasi, agar sizga diplom kerak bo'lsa, siz bo'y aytganimizdek, siz katta obyektni o'zingiz podryadchik bo'lib kirib, mana shunday o'rtoqlarim bor, men sizga aytaman, sizga o'xshab ishlagan, hozir любой ishni olsa, o'zini IP-siga, o'zini materiali, o'zini smetasi, ishchisi, atsenshigi, konteyneri, musori hammasi bilan oladi. Bu strokada yurgan odamlar tushundi yetta qancha pul borligini. Mana shu narsani olamiz, biz ham xuddi shunday qilamiz, o'zimiz smetamiz, o'zimiz amansamiz, lekin bizani ustimizda turadigan odam bor-da. Bu sizga yordam kerak, tegyaptimi uni? Qachon yordam tegar? Qachonki obyekt oberadi faqat. Agar siz shunaqa injenerni 50 mingga oylikka olib, mashina yoningizga olib yursangiz qanday bo'ladi? Shunaqa tushunadigan, urchani biladigan, dokumentatsiyani tushunadigan. Siz unga emas, u sizga ishlasa, unda qanday bo'ladi? Hozirgi boshlig'ingiz bor-ku, sizni. Hozirgi boshlig'ingiz. Faras qiling, siz boshliq, hamma narsa sizniki, hamma pulni ko'p sizga keladi. Hozirgi boshlig'ingizga siz har oy 50 ming, 60 ming oylik berasiz. Sizga yordam bergani. Hukumat to obyektni beribdi bizga. Sakashchiklar bilan. Keyinchalik bu dushim o'zingiz ham olsangiz bo'ladi obyektni. U tushunadigan narsani boshqa injenerlar ham tushunadi. Boshqa injenerni o'zingizga shtatga olasiz, tamom. Endi birovi mehnatini qilish, birovi boy qilish, nega qarshisi uje to'xtatish kerak?